Mamlakatimizda jismoniy tarbiya sportni rivojlantirishga davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida alohida e'tibor qaratilgan. Bu jarayonda turli sohalarda mehnat qilayotgan xodimlar o'rtasida tashkil etilayotgan musobaqalar, sport tadbirlari ularning hayotiy faolligini, mehnat faoliyati samaradorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Joriy yil 12-13 dekabr kunlari O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 27-ligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi birlashgan kasaba uyushmasi sovrini uchun Mini-futbol-2019 sport musobaqasi tashkil etildi. Unda Fanlar Akademiyasi birlashgan kasaba uyushmasi qo'mitasi tarkibidagi korxona va tashkilotlar xodimlaridan iborat 20 ta jamoa o'rtasida qizg'in kurashlarga boy o'yinlar bo'lib o'tdi. O'yinlarning yakuniy natijalariga ko'ra 1-o'rinni matematikashunoslik instituti, 2-o'rinni astronomiya instituti, 3-o'rinni esa yadro fizikasi instituti hamda tarix instituti jamoalari egalladi. G'olib jamoalarga pul mukofoti, medal va diplomlar topshirildi.